Kreativ fotosessiya uchun kiyimlar qidiryapsizmi? Mana shu kolleksiyalar bilan qanday qilib ajoyib fotosuratga olish mumkinligini ko'rsatib beramiz. Birinchi modelimiz o'g'il bola uchun mo'ljallangan bo'lib, Winnie Pooh ko'rinishida. Juda ham chiroyli bo'lgan ushbu modelimiz bilan fotosessiyani unutilmas qilib o'tkazish mumkin va xotirada ushbu damlarni butun umrga esda saqlab qolsangiz bo'ladi. Sabzili slip. Bu slip bilan ham mana bunday ajoyib kreativ fotosuratga olsangiz bo'ladi. Unutilmas fotosessiya uchun navbatdagi model. Ushbu modelimiz qizaloqlar uchun mo'ljallangan va mana bunday ajoyib ko'rinishdagi fotosuratni olsangiz bo'ladi. Qizaloqlar uchun mo'ljallangan yurakchali modelimiz. Ushbu modelni ko'pchilik ota-onalar xush ko'rishadi, sababi mana shunday ajoyib chiroyli fotosessiyani amalga oshirishingiz mumkin. O'g'il bola uchun mo'ljallangan ushbu model bilan ham stilni takrorlanmas fotosessiyani amalga oshirishingiz mumkin. Jajji farishtangiz uchun mo'ljallangan navbatdagi modelimiz. Bu model bilan ham yorqin fotosuratlar sizning albomingizdan joy oladi. Sizga qaysi model ko'proq yoqdi? Izohlarda yozib qoldiring. Biz esa tayyor g'oyani fotosuratini sizga yuboramiz. Videoni saqlab qo'yishni va yaqinlarga yuborishni unutmang. Fogi siz va farzandingiz uchun qayg'uradi. Aytgandek, barcha kolleksiyalar Fogi do'konlarida, доставка xizmatlari ham mavjud.